Sağ kim oldular? Jiguli maskuchla qatori nom etyapmiz. Bulgalardan chiqib qoldi. 31 mi bu? 31 mi? 16 tomondan ko'rinishlari. Eng qizig'i videosi Mahmudjonga qo'yib yubordim. O'zim emas. Bir turmat va oddiy shirib. Tak, salomlarga o'tamiz. O'tamiz aka yaxshi tomonlarga. Amak. Bo'ldi bo'ldi hozir bitta mayalar bo'ldi bo'ldi qilaylik. Tak, sizning holatlaringiz Akaxon, Akaxonlarim bu tomonda poliklar bor. Avtomashinaga lilonim qilingan orqa tomondan polni ko'rinishlari. Tak, bu tomonda holatlarimiz. Amak yurgani bormi yo'q buni? Yurgani. Hech qancha yurgan yo'q. Yurgan yo'q hech qancha. Aytib qo'y ma'lumotlar. Poliklar bor, yorqa tomonda sidin holatlarimiz. Amak, korobka motor xadovoy rasodlarimiz yo'qmi, bormi o'xshadi? Hech kim yo'q, faqat gaz, benzin quyadi bo'ldi. Propan, benzin quyadi, gaz quyadi. Benzin quyadi, gaz quyadi. Lekin aslida yuraveradi. Propan polni bak necha pulga to'ladi? 65000. Qancha yuryapsan sen amak 65000 quyib olding? Hisoblamadim. Quyaman, tugasa quyoraman. Esizdan ham chiqib qolsa kerak-da, ko'p yurganini. Aka bo'lar. Olti orqa tomonda choklarimiz ko'rinishlari, zapaskalarimiz bor. Orqa tomonda pollarimiz lilonim qilingan. Volga, akaxonlar. Jiguli'lar. Necha pul? Yili 2000-yil. Ha, yili 2000-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 4000 dollar kami bor ekan. Balon holatlarimiz kumqo. Amak, shu yerda balon bir xil miqdorda olasa, to'rtta balon bir xilmi? To'rtta balonlarimiz bir xil deyilyapti. Bu tomondan ko'rinishlari salon qismimiz, orqa tomonlari. Bozor so'radimi o'zi amaki buni? So'rashyapti. So'rashyapti. 2.5ga bo'laveradimi? Bunaqa kam so'rasak bo'ladi. Yo'q. Bo'lish ko'ngilli narx necha pul amaki shunday ayting ketaman. Sotaman deganingiz qancha? Telefon qilib boshingiz og'ritishmasin, amaki mancha pul bor, ancha pul bor deyishmasin. Bir narx ayting, shu narxni beraman. Oladigan telefon qilsin. 3200 dollar oladigan sotadiganingiz. Yaxshi. 32000. Telefon nomer amaki. Bir qo'limda do'stlar 5000 dollar, ikkinchi qo'limda 500 dollar. Rossiyada ishlayotgan birodarlarimiz menimcha eng kami 500 dollar pul topsa kerak do'stlar, yoki o'rtacha 500 dollar topsa, Amerikada ishlaydigan birodarlarimiz o'rtacha 5000 dollar topadi. Amerika borib ishlashim uchun Mahmudjon nima qilishim kerak deydigan bratlarimizga green kartani shaxsan o'zim o'z qo'llarim bilan, komandalarim bilan birgalikda do'stlar sizlarga to'ldirib beramiz. Green kartani to'ldirib Amerikaga green kartni yutib do'stlar yetib olib, ana shu yerda ishlash barchamizga nasib qilsin. Uje ekrandagi nomerlarga murojaat qilsanglar, registratsiya ro'yxatdan o'tkazishlar boshlanib ketdi o'rtoqlar. Keyingi yil mana shu paytda sizlar bilan balki bayramda ko'rishib qolarmiz. Ura, green card yutmaydigan birodarlarimiz bilan. Nima qilamiz do'stlar? Telegramdan, WhatsAppdan shu nomerga murojaat qilsanglar, to'liq ma'lumot beriladi. Rahmat hammaga. Nechta telefon nomer? 91li. 91li. 490 97 497 61 63 61 63 savdoingiz bersin amaki. Tirichiligi, dehqonchiligi ham o'sha. Akam o'zining minib yurgan avtomashinasi ekan aka xola. Davom etamiz 0607lardan egalaridan so'rab. Bu tomonlarda yo'q, lekin bu yoqlarda bor. Aka, bular sizlardan emas ekan boy aka? Akalar sizlardan emas ekan bu? Yo'q, mana sizlardan ekan bizlar. Egasi kelmayapti. Chotki svetda ko'kmaylardan chiqib qolgan ekan aka xola. Davom etaveramiz. Bu yerda tuning qilinganlardan, chornilardan, pantera materlardan bor ekan. Bu akalar qo'shib qo'ying deyilyapti. Akaxonlar 4000 deyilyapti ekan. 07 aka bu? Tuning qilinganmi deyman? Telefon nomer qo'ymaymiz, prosta olib qo'yaman aka. Akaxonlar egasi yo'q ekan, shuning uchun telefon nomer qo'yilmaydi. Chunki bergan aka polni. Oho, salonga nima deysiz akaxonlar? Polni bu tomondan monitor panitorlari bilan pastda poliklar bor ekan, sidinlar qilingan. Sidinaga udar chihollar taqib qo'yishibdi. Eng qizig'i yopilmayaptiyu bu. Tak, tuninchalari bor ekan. Plexa tortib qo'yishibdi. Balon holatlarimiz faqat diskalari bilan. Rasodlari bormiki buni tuninglariga, nimasiga, plexlariga? Akaxonlar 4000 kam bor deyilyapti. Egasi yo'q ekan, lekin sekin so'rab-so'rab ketaveramiz. Qala qo'shib qo'yaymi? Yutib reklama qilib qo'yaymi? Yili necha amaki buni? 94. 94. Kraska qanaqa polni bo'lganmi bu shepim? 40% kraska. 40% kraskasi bor. Olti tomondan avtomashinasi ko'rinishi. 0 necha bu? 6. 06. Kabuto soatlarimiz, bu yerda motorlarimiz, Atlant akkumulyatorlar qo'yib qo'yishibdi. Bu tomonda polni sovutish tizimlarimiz. Ko'rib ko'rasa, ana rasodlarimiz qanaqa boshladi? Hech qanaqa rasod yo'q, minishki. Olinadi, mininadi. Tamishi shopir. Shopir. Gaz bormi yo'q boshladi? Gazi bor. Gazlarimiz bor. To'rtta balon bir xilmi? To'rtta balon bir oy bo'lib qo'yilgan. To'rtta balon bir oy bo'lib qo'yilganiga yappa yaxshi holatda ichiga saloniga o'tamiz aka xonlar. Hozir shularni yig'ib turib, qayerga boshlash kerak?
tak. Uşaq turin aşağı bitdi maşını sökdük bu. İçigə ötəmiş. Akihonlar, salonlar götəmiş. Pasta poliklər var. Atmaşını nömrəm qılınğan. Yurğanı bu aki bunu? Nəməsi? Yurğanı. Yurğanı 450 minki yurğan. 450 min yurulubdi. Ol tomondan salon qismlarımızın görünüşləri. İ bu tom orqası deyinlər. Qalın gələ işləyib axdı, xuda olasın. Ha işləyir. Amma yox işləyir. Qalın gələ də cavab işlənərkən. Yaxşı, orqa tomondan sizinlər göstərib qoyamız. Yorqaya poliklər təşəb qoyuşubdu. Sizinlər holatlar yaxşı. İ bu tomondan qalın gəçələr. Maşın yurarkən benzinə Benzinga ham yozga ham yura oladi. Propanmi? Propan. Propan holar. Ko'rib ko'rasizlar. Pollari yaxshi propanlarimiz bor. Polligas qanchaga bo'ladi, boy aka? 500 yuradi. 500 km beradi polligas. Nech pulga to'ladi? 60? 180 ming ham. 180 mingga polling. Nechtalik bu? 50 tali. 50 tali aka holar 180 mingga to'lar ekan. Вообще 500 km. Bitta qo'yasizlar ekan, esdan chiqib qolar ekan-da, qachon qo'ygani? Kelaman aka. Narxi nechdir boy aka buni? Narxini 2800 deyapsiz. Bozor qildim qilmadim boy aka buni. Qilyapti, endi har xil. Bermaganingiz qancha bo'ldi, sir bo'lmasa boy aka? 2200 ga beraman. 2200 cha qo'shilsa beriladi-da. Ko'nglingizdagi pul qaysi sotaman degan. Telefon qilsa, ash puli bor deb telefon qiladi, xudo xolasa. Aqlarsin. Qilarsin. Gaplashaveramiz. Yaxshi, telefon nomerini aytib yasin boy aka. 90lik 149 149 7206. 7206. Sog' bo'lasiz, amak bozoringiz bo'lsa. Akalar, davom etamiz. Endi tuning bo'lganini ko'ryapman. Egasi bir qator so'rab qo'yamiz. Udarlardan rangi svet qoralardan. Boy aka qo'shib qo'yamiz, tikirik qilaman qilib. Bo'laveradi, yili nechchi? 2012 aka xola diska nechchi bu? Ya bismillah aka xola diskalarimiz nima deyapti ko'rib ko'rasizlar udarlardan asl trendda bo'layotganlardan ekanda. Mana ularning to'rttasi bir xil xola olasan aka. Yappa yaxshi holatda yangi. Rasodlarimiz yo'q boy aka bunda? 50 ming yurgan bu. 50 ming yurgan saqlanganlardan deb qo'yaymi? Abloshiga. 50 ming yurgan. Saqlan 07mi bu? 07 aka xola saqlanganlardan ko'rib ko'rasizlar motor bu tomonlari. Bu akkumulyatorlarimiz, sovutish tizimlarimiz, qo'lni ko'rinishlari. Yo'l tomondan ko'rinishlar. Akaxonlar 50 ming yurgan saqlanganlardan ekan. Yo'l tomondan ko'rinishi, yonboshlari. Bu klassik sepilgan boy aka bunga? Bu oqidi. Oqidi. O'g'liga pul tushib, qora yechib berdi. Toza mashina, kaltak umuman yo'q. Yaxshi sepilganmi klassiki? Ha, bu bo'ldi. Oq tusda akaxonlar yaxshi sepilgan ekan. Umuman kaltak yo'q. Shunga bo'lgan pulni. Pulni. Elektronik rolni. Hozir ichiga o'tamiz salonga. Boy aka bunga ruxsat bormi yo'q? Shundan gapiring. Tonirovkaga ruxsat bor. Nechiva sibaka holat. Dars tonirovka ham qildi. Ruxsati bilan aka. Tak, rollar bu yog'i inamarka rolimi bu? Inamarka qaysi tur mashina roli aka holat? Kommentga yozib qo'yinglar qaysi inamarka mashinalarni roli. Past aka holat qildi. Mening to'ylarimiz bor avtomashinada. Pastda poliklar bor, linonim, lekin qilinmapti. Mening to'ylar hammasi elektronik ishlaydi aka. Так, yaxshi, cho'pa-cho'tki holatda mehr berilibdi. Sizinda chexollar bor, bolishlar qo'yib berishibdi. I tepaga Alicantara cho'tki qilib material tortib qo'yishibdi. I orqa tomonda plekslar bor. I bu tomonga o'tamiz, orqa tomonda knopkalar qo'yib qo'yishibdi, ha? Ishlaydi amaki? Oldi orqa polni knopka ekan, chexollar. Ruchnoy emas, ishlaydi ekan. I sizinda holatlarimiz kolonkalar bor. Kolonka ham ishlaydi, xudo xolasa, ha? I orqa tomondan balo holatlarimiz. Yaxshi. U tomonga o'tamiz. Pollarni ko'rib qo'yamiz bir qator. Yaxshi holatda i chotlari. Aka mashinaga benzin yurar ekan-a? Benzinga yurar ekan avtomashinamiz. Narxi nechchi boy aka buni? 7000. 7000. Bozor qildim qilmadim, shep. 7 ni pastga gaplashtirdim, xudo xolasa. Sotaman degan narxingiz qancha boy aka buni? 1000. 7 ni pastda xullasa, tirikchilikmi? Mashina o'zingizlarnikiga. Telefon nomer ayting boy aka, telefon nomer. Telefon nomer 93 li 414 410 414 0000 akaxonlar hammamizga nasib qilsin shunaqa chotki mehr berilganlardan tonirovka panirovka tuning puning bo'lganlardan meni shahrimizga nasib qilsin akaxonlar shu joyga bitta bitta like bosib qo'yamiz Andijon avtomashina bozorida bitta bo'lib turibdi tak radnoylar davom etamiz 1992 yil ishlab chiqqanligi 06 aka bu 06 ol tomondan ko'rinishlari rangi oq shibim kraskamiz haqida aytib qo'ying Kraskasi polni asli qo'yib. Polni asli bo'lingan. Bu sepilganmi yoki yo'q, bezak berilganmi? Sef bo'lgan. Xullas yaxshisigami xullas? Yaxshisiga. Rasodlarimiz qanaqa bo'lgan aka buni? Rasodlari yo'q, gaz quysa bo'ldi. Gaz quysa bo'ldi. Motor korobka hadoyog'ini so'lamay qo'yaver, umman a. Chepasi yo'q, javob. Olinadi, minnadi. Bitta oldini olib kelib qo'yaylik shu joyga. Aka yurgani bormi yo'qmi buni? Yurgani? Yurgani qancha? Yurgan aytdi, so'ramay qo'yaver, xullas, 5000 yurgan mashinami? Ha.
akamiz o'zi minib turgan mashinasi ekan. Motorlarimiz, yerda akkumulyatorlarimiz va bu yer tomonlarda sovutish radiator qismlarimiz. Bu tomonlarda savol bermayman aka xolos. Chunki o'zi aytayapti ukam, chepasi yo'q, savol berma deyapti. Balon razmer nechchi? 13. 13 balonlarimiz to'rttasi bir xil xudo xolasa. To'rttasi bir xil, yappa yaxshi holatda. Salonga o'tamiz. Plexlar tortib qo'yibdi bratim, mehr berib chiroyli qilib. Ichiga o'tamiz. Salonda poliklar bor, avtomashinaning linoleum qilingan sinovli chexollar bor. Bu tomoni, u tomon ko'rinishlari salon qismlarimiz. Yurganni so'ramay qo'yib deyapti. Tak, bu yoqqa qochib o'tsak, eshik ochilib yopilish holatlari prosta ideal, yaxshi. Ochiladi, yopiladi. Aka, bu ochiladi, ochilmaydimi orqa? Orqani bitta ochib beraymi yoki? Ha, bo'ldi, ochildi. Aka, xolos, pollarni ko'rsatib o'taman, zapaski yo'q-a? Zapaski yo'q, pol holatlarimiz yoppa yaxshi holatda. Gaz balonlarimiz bor. Nechtali? 65 tali. 65 tali gaz balonimiz bor. Choklarimiz ideal. Yaxshi. Bu tomondan yonbosh ko'rinishlari. Shimim chiroq bilan hadinga nima bunga? 2200 chakami bor. 2200 chakami bor. Bozor qancha qilyapti aka buni? Bozor 1850 qildi. 1850 qilib bermadingiz. Yo'q. Cha qo'shiladi beriladi, xudo xolasa. Variant, variant, bank. Yo'q. To'lgan aqt bor. O'zi arzon deyapman ukaning. Yaxshi, telefon nomerini aytib qo'yasiz. 94lik 265 13 11. Savdo o'z bersin aka. Voyga qo'shib qo'yaymi? Charchi. Sotildi. Qanchaga ketdi aka bu? 18 millionga sotildi. 18 millionga. Sizdanmi bu mashina? Yo'q. Sotilibdi. Qo'shamiz-da voyga. 18 millionga sotildi aka xolar. Yil nechchi edi buni? Bilmaysizlar. Bilmaydik. Aka xolam, biz davom etamiz obzorlarda. Yil nechchi voyga buni? 97. 97. Boyaki narxidan boshqa hamma yo'g'ini aytib tashing. Ha, 97-yilda ishlab chiqarilgan o'zimni nomimda dehqonchilik. 03 motorlari bilan, motor mos korobkalari zo'r, temir gaz balonlar, holati ideal, minishga tayyor. Karochi bo'ladigan puli 2000 dan qaramaga o'tib beraman. Narxini oxirida aytsam aytib qo'yasiz qaraga. Akalar, saloga o'tamiz. Sizlar chaqirib tashlayman, narxini aytmadim, hisob oxirida o'zim aytib o'taman, so'rab. Pastda poyklar bor, leon nimalar qilingan, sidinet chexollar bor. Aka hamrasi tez olib olgan, o'zimga o'xshagan. Bitta boshlasa to'xtash qiyin aka, o? Aka bu o'zi ochiqmi yoki pul tezizmi? Yo'q, ochib qo'ydim pulni. O, pulutlarimizgacha bor ekan. Hazmi yorosdan bormi pulti? Bor. Pulutlari bor ekan. Aka xolar, pollarimiz yaxshi holatda. Yangi pollarda. Zapaskalar yo'q. Berasiz, uyda bor. Bor. Yaxshi, gaz balon nechtalik? Gaz balon 65 talik. 65 talik gaz balonimiz bor, yangi. Yaxshi, aka xolar, avtomashinamiz yonboshdan ko'rinishlari, saloni bitta poyli endi. Yurgani yo'q mashinani. Yurganlarimiz yo'q. Salon bu tomondan ko'rinishlari aka xolar, sidiniya, pizinya yorqa tomondan ko'rinishlari. Mana kapetasi so'ramay qo'yri, hammasi ideal chiqibdi, deyapsiz. Mana rasodlarimiz yo'q, olinadi, miniladi. Bitta kamishi shopir, yangi shopir. Kam aka xolar yangi shopir ekan, old tomondan ko'rinishlari. Narxini endi aytgan. Narxini bo'ladigan qilib aytib beraman. Bo'lishini. 2000 dan RMga o'tib beraman. 2000 dan RMga. Endi o'tgan 3-4 so'm tushib beraman deganmi endi? Aka xolar 2000 dan RMga o'tib beraman deyapti. 3-4 so'm tushib beraman deyapti, lekin katta summa emas. Yaxshi, telefon nomeri bor aka. 94lik 326 33 38. Sog' bo'ling aka, bozorga bersa. Aka xonlar, telefon nomerlarini oldik. Boyaki yili nechchi? Juda ekran o'ynayapti-da mana yarkislar. Aka xonlar, 1 minut kutib turasizlar.